Assalomu alaykum, chorva ishqibozlari, YouTube ishqibozlari, akalar. Bugun Arabboy akamizni xonadoniga kelganmiz. Mana bunaqa chiroyli bo'g'oz Qirg'iziston toza arashan qo'ylari kelgan ekan. Akada necha partiya, Arabboy? 3 partiya. 3 partiya chiroyli qo'ylarim bor deb chaqirganlar mana. Oyoq qo'llari uzun, hammasi bo'ylari 85 plus deyaptilar. Bir oy, bir yarim oy u yoq bu yoqda tug'ar ekan, xudo xohlasa. Chilla chiqqach tug'ib beradi. Tishlari nechtadan, Arabboy, bo'ladi? 3 qoringa. Uchinchi qoringa bo'g'oz. Demak, oltitadan ekan. Oltitadan ekan. Oltita, sakkiztadan ekan. Yeyishini Mana qarang, aka. Nodirbek aka. Mana somonni ham yana yeb turibdi. Yeb ichishlari sinovdan o'tdimi? Sinovda garantiya beriladi, aka, bir hafta. Yeb ichishlari sinovdan o'tibdi, akamiz sinab olibdilar. Yana bir hafta 10 kungacha garantiyasini beraverar ekanlar. Sinab, xotirjam ko'rib olaverasiz. Hammasi mana dumba разрез lari yaxshi ekan. Kalla boshlari, quloqlari butun mana variant. Arabboy aka, yo'qsam bularni narx navosini aytib yuboringchi. Nodirbek aka, 6 million deymiz, aka. 6 million so'mdan, ha? Ha. Kami bor. Arabboy aka, yo'qsam Qarang aka, o'zi odamlar ham dollar qo'yadi, aka, mana shu qo'ydi. Ishonavering. Mana yuzini tirnagini qarang, oppoq qo'ydi. Qo'ychi hurkari. Mana qarang. Uzoq dollar Qo'y qo'yadi. gavdasi yaxshi ekan, ha? O'ta baland bu. 90 plus ekan, ha, shunisi, ha? Aka, ha. Bo'g'ozligi qanaqa ekan mana shunisi? Naq bo'g'oz, aka. Garantiya. Naq bo'g'oz. Hop. Agar yo'q bo'lsam, obunachilar nomidan bir Arabboy aka so'rab qo'yaman. Ha. Obunachilar yana so'rab olishaveradi, men bir so'rab qo'yaman. Bularingizni mayda chuyda qilmasdan 5,5 milliondan bir joyga to'talasini beraverasizmi? Chasdan, Nodirbek aka. 5,5dan. Bo'ylari 85 ekan, mana, obunachilar, hammasi mana. Yuzlari yaxshi, tiniq variantlar ekan. Yeb ichishlari yaxshi deyaptilar. Sinab, keyin sotaman men deyaptilar. Sinalgan ekan. Bu ko'rdilar-ku o'zi, quruq somonni ham yaxshi yeyapti jonivorlar. Bular hali yem ko'rmagan. Suyagiga olaverasizlar, akalar, bularni qondagi bolasi bilan. Bir joyga olsa, Nodir aka, 5 million 500. Bo'ldi, 5,5 milliondan, obunachilar. Aloqaga chiqaverasizlar. Vodiy bo'lib доставка si bor deyaptilar. Toshkentdan u yog'iga kelishilgan holatda ekan. Hammasi bir joyga bo'lsa, 5,5dan ketaveradi, Arabboy aka. 5,5dan, aka. Bo'ldi. Yo'qsam ikkinchi partiyangizni ko'rsataveramiz, Arabboy aka. Akalar, mana uchinchi partiyamiz, ikkinchi partiyamizni ham olib chiqib oldik mana, akalar. Ikkinchi partiyamizga kattaroq mana haqiqiy nasliga maza qilib boqaman degan variantlardan ekan. Dumba разрез larni qarang. Чёткий sidan mana. Uchta xillangan ekan. Ikkalasini ham hozir men so'rab oldim. Ikkitasi, aka, ikkinchi qoringa, bittasi uchinchi qoringa dedilar mana, akalar. Qo'ylar zo'r ekan mana. Jonivorlar. Akalar, kimga yoqsa, mana bunaqa zo'ridan boqaman niyat qilib qo'yganlar akalarga, musofirdagi akalarga, o'zimizdagilarga ham чёткий qo'ylar ekan, tavsiya qilamiz, akalar, bularni. Arabboy aka, yo'q bo'lsam buni oxirgi narxini aytib qo'ya olasizmi bularga? O, mana shular метражный qo'ylar ekan, ha? Ha, aka. Akalar, bularni bir ko'p maqtavordi, haligi qiladigan emas. Maqtaydigan qo'y ekan, haqiqatdan ham mana shu. Uchalasi ham zo'r ekan, чёткий. Uni ustiga yoshi ham yosh ekan. Dumba разрез lari hamda. Bir tomonga bunday yurgizib Bonisini qarang. Boshqacha dollar dollar qo'yadi, aka. Qulog'ini ham qarang. 20 dan oshiq ekan mana shu qulog'imiz. 20 ham Чёткий ekan, oyoqlari ham baquvvat ekan, ha? Yelimi qarang, naq bunisi, aka. Bir oy, bir yarim oy u yoq bu yoqda tug'argan, ha? Xudo xohlasa, inshaalloh. Undan borib olmashlari mumkin, aka. Avvalo Xudo. Bo'ylarini nechiga beramiz bularni? 85 plus 90 ham. 90 santimetr, ha? Ha. 90 плюс минус. Monosi 90 dan ham kattaroq ekan bittasi. Nodirbek aka, bir joyga bo'lsa 7,5dan beraman, aka. Bir joyga bo'lsa, uchalasini 7,5dan beraverasiz. Bo'ldi. Qani, o'tiring, aka. Akalar. Qo'ylarimiz yana bor, yana chiqarishimiz. Kimga yoqsa, akalar, aloqaga chiqaverasizlar, aka, 24 soat onlaynda. Yo'qsa mana bu aka uchinchi partiyamizni ko'rsataveramiz, ha? Bo'ldi, aka, xo'p. Akalar, mana uchinchi partiyamizga Arabboy aka Noyopidan mana bitta olib kelibdilar. Ha. Dumba разрез lari чёткий sidan ekan mana. Bo'g'ozlig'i bir oy u yoq bu yoqda tug'ib berar ekan, xudo xohlasa. Mana o'sha boshlari ham oq boshidan simjin toza ekan. To'sh qarang, aka, to'shini. To'shini qarang. Bo'ldi, bo'ldi. Siz obunachilaringizga aka bu. Bo'ldi, yashang. Boshqalar aka misol 2000 qo'yadi. Akalar, kim mana shunaqasini qidirib yurganlar o'zi biladi akalar. Tushunmaydiganlar har xil haligi kommentariya yozmay qo'yaverasizlar. Mana akalar. Kim mana shunaqa noyobidan boqaman degan O'shini bo'lsa, qarang aka, o'zi ham qo'ydi. O'zi bilinib turadi. Jonivor. Qo'chqorga o'xshab yuradi, ha? Боец. Jonivor. Akalar, qo'yni ko'p maqtaydigan qo'ymas ekan. Haqiqiy qo'y noyob ekan. Kim bitta bo'lsa ham cho'tkisidan boqaman, yo'qsam baxmayman deydigan akalarimizga akalar. Jonivor. To's, to's. Buni Rabbiy aka qanaqa qo'chqordan qochgan ekan buni? Aka katta qo'chqordan ochgan, o'zim ko'zim bilan ko'rdim. Qo'chqorni ko'rgansiz? Qo'chqor ko'rganman. O'zim ko'rdim qo'chqorni. O'zlari sotmayman degan ekan, shu o'zlari obunachilarimga qo'yib beraman, sotasiz deb kelishib olib kelibdilar mana shu qo'yni. To'shini qarang aka, mana to'shini. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Buni pulini nechi pul qilib berasizlar Rabbiy aka buni? Aka, siz obunachilar misol 2000 qo'ysam ham bo'laveradi. To'g'risi. Yengilroq, Qo'yib yengilroq. beraman sizga aka. Nechi pul? 1000 dollar. 1000 dollarga. Ha? Ha. Picha picha xayrini qilib beraman aka. Aloqaga chiqsa yerini qilib berilaveradi. Bahosi yaxshi narsa aka, ana yur. Akalar, kimga yoqqan bo'lsa, yo'qsa ham aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarni qoldirib ketamiz akamizni. Qo'yni yoshi so'rab oldik. Ikkinchi qoringa ekan. 6-tishini endi chiqaryapti ekan akalar. Akalar, 4-partiyamizga mana oxirgi partiyaga bir dona to'qli sovliqlari bor ekan. Narxi ham juda qulaydan, bo'ylari o'sha 75-80 ekan. To'qli sovliq mana. Akalar, oyoq qo'li uzun, cho'tki narsa ekan bu. Obunachilaringizga. Buni narxi qanaqa ekan? Arzonroq berasiz. 4 so'm aka. 4 million 200 ming so'mga beraverasiz. O'zi ko'rganlar 5 qo'yyapti. Buni 4 million 200 demasdan 4 ga berib yuboring, Rabbiy aka. Endi aka 4 million 200 siz yaxshi qo'ydim aka. Dastlabkisi ichida oddiy bo'ylab, ha? O'shanga aytyapman. Bo'ldi, bo'ldi akalar. Kimga mana shunaqa Sizga qolaman aka, 4 ga berib yuboraman obunachingizga. bo'ldi, o'zlaring kelib, ko'rib, olib ketaman desalaring 4 Qarang aka, 4 million so'mga berib yuborasiz, ha? Yosh narsa aka hali bu. Bo'ldi, yoshligi ko'rinib turibdi o'zi. Obunachilar, kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. 4 million so'mga o'zi kelib, qo'llarini qoqib baraka qiladigan bo'lsa berib yuboradilar. Oxir partiyamiz aka. Oxirgi partiya. Yo'qsam chorva ishqibozlari bugungi mana Arabboy akamiz xonadonida video syomkalarimizni tugatdik. 2026-yil 21 yanvar sanasi bugun. Mana mana. Mayli Arabboy aka, yo'qsam chorvangizga baraka. Akalar, yo'qsam nomerimizni og'zaki qo'yib ketar ekanmiz. 95 kodi bilan 321 49 00. Aloqaga chiqaverar ekansizlar 24 soat.